Lirika, Regapen, Zardex, Tropikamid. So'nggi vaqtlarda qulog'imizga tez-tez chalinayotgan ushbu so'zlar ortida bugungi kunning eng dolzarb muammolaridan biri yuzaga kelgan. Afsuski, bu kabi nomlar ostidagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari minglab hamyurtlarimizni zaharlamoqda. Dorixonalarda shifokor retsepti asosida berilishi shart bo'lgan bu turdagi dorilar o'z nafsiga qul bo'lgan ayrim shaxslar tomonidan noqonuniy sotilib, hayotning pastu balandini tushunib yetmagan yoshlarga ham ruhan, ham jismonan zarar yetkazmoqda. Bu holat esa jamiyatga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Shu ma'noda bu kabi jinoyatlarning oldini olish borasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan zarur choralar ko'rilmoqda. Jumladan, Davlat xavfsizlik xizmati hamda ichki ishlar organlari hamkorligida Toshkent viloyatida o'tkazilgan tezkor tadbirda Yuqori Chirchiq tumani hududida harakatlanayotgan Spark rusumli avtomashina to'xtatilib, ko'zdan kechirildi. Natijada unda internet tarmog'idagi narkodo'konga xizmat qiluvchi 1993, 1994 va 1995-yillarda tug'ilgan poytaxtlik 3 nafar fuqaro ketayotganligi aniqlanib, ulardan 37 dona tropikamid hamda tarkibida pregabalin kuchli ta'sir qiluvchi modda saqlangan 124 dona kapsula ashyoviy dalil sifatida olindi. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib, internet narkodo'konining zakladchiklari bo'lgan Toshkent shahrida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan 2 nafar shaxs ham ushlandi va ular tomonidan zakladka tarzida qo'yilgan poytaxtning turli hududlaridagi xufiya joylardan jami 1186 dona pregabalin va 125 dona tropikamid olindi. Aniqlanishicha, ular kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini Sergeli tumanida faoliyat yuritayotgan narkolaboratoriyadan olgan bo'lib, davom ettirilgan tezkor tadbirda ushbu manzil xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada unda 1987, 1993, 1995 va 2000-yillarda tug'ilgan 4 nafar shaxs kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini tayyorlayotganliklari ma'lum bo'ldi. Qo'qondan qonib berganimizda usul ustida 3 turli bo'sh kapsulalar, kristal modda, qora paketda hayvonlarga o'qitilgan kapsula ko'rinishidagi dori vositalari. Bo'sh kapsulalar 20 idishda flakonda suyuqlik. Nima bu? Ko'rma. Ya nima ichida? Turib. Mazkur xonadondan 5130 dona pregabalin kapsulalari va 10 kg pregabalin moddasi, 75 dona flakonda tropikamid va 6 kg tropikamid moddasi, shuningdek jami 60 ming dona bo'sh kapsula va flakonlar, laboratoriya jihozlari protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Shu mahsulotlarni nima maqsadda tayyorlab saqlab kelgansizlar? Internet bot orqali gaplashib olganman. Bash kapsulasyon tashlab ketish kerak uylarga, shu vazifa. Hozirda ushbu olg'u-furushlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 251 prim 1-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Davlat xavfsizlik xizmati hamda bojxona idoralari hamkorligida poytaxt hududida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa 1987-yilda tug'ilgan shaxsning Shayxontohur tumanidagi yashash xonadoni ko'zdan kechirildi. Xonadonimizga o'zimizga va boshqa shaxslarga tegishli shu tartiblarga psixotrop, yoqmadi va boshqa moddalar bo'lsa, ehtiyot texnika topshirish. Bormi? Topshirasizmi? Keling, hozir. Obering o'zingiz. Birinchi qavatini ochganimizda ichida dori vositalari konvalidasi, Regapen 300 mg. Ikkinchisi pregabalin kapsula 450 mg. Oq va ko'k rangda. Keyingisi pregabalin kapsula oq qizil rangda. Natijada uning uyidan va avtomashinasidan 16227 dona pregabalin, 7947 dona regapen, 35 dona lirika va 14 dona perge, jami 24223 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari olindi. Mazkur ashyolar kimga tegishli? O'ziga tegishli? Nima maqsadda saqlayapsiz xonadonni? Tergovga qadar tekshiruv davomida mazkur shaxs muqaddam kontrabandachilar tomonidan Qirg'iz Respublikasidan Farg'ona viloyati hududiga o'tkazilgan ushbu dori vositalarini 34 ming AQSh dollari evaziga sotib olib, kelgusida Toshkent shahrida qayta sotish orqali mo'may daromad topishni maqsad qilgan. Holat yuzasidan unga nisbatan Jinoyat kodeksining 251 prim 1-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Shuningdek, uning Farg'ona viloyatidagi jinoiy sheriklarini shaxsiga aniqlik kiritish va qo'lga olish bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda.